Assalomu alaykum, Oila uchun serialining ashaddiy muxlislari. Men yana sizlarga kinoning eng qiziqarli voqealarini aytib o'taman. Undan oldin siz like va obuna tugmachalarini albatta bosib qo'ying. Demak, men boshladim. Ayla harakaga. Endi onasi ortiq firmada ishlamayotgani uchun u o'qishda tekinga o'qishi mumkin emasligini aytadi. Shunda Harika o'ziga o'zi: "Ha, darrov kelib mening kayfiyatimni buzmoqchi bo'lyapti", deydi. "Nimadir dedingmi?" deydi Ayla eshitmagancha. "Yo'q, yo'q, tashakkur menga eslatganingiz uchun, albatta xotiramda qoladi", deydi. Shunda Ayla: "Hozircha onang ishsiz ayol, bu o'qishning pulini to'lolmasligi aniq. Shuning uchun bu yerni bitirishing sen uchun xayol bo'lishi mumkin", deydi. Shunda Harika o'zini yo'qotib qo'ymaydi va unga tirjaygancha: "Ha, rahmat sizga. Ya, ayni kerakli ma'lumotlarni menga berganingiz uchun sog' bo'ling", deydi-da kulgancha ketadi. Uning ortidan qarab qolgan Ayla: "Xuddi onasiga o'xshaydi. Xushchaqchaq va yoqimsiz", deydi. Bolalar o'z qo'llari bilan ijodiy ish tayyorlashlari kerak edi. Ular loylardan narsalar yasashlari zarur. Harika o'g'iljon va Emir bir guruh bo'ldi. Dora, Omer va Susen bir jamoa. Asiya, Doruk va Uzgular bir jamoa bo'lishdi. Lekin o'g'iljon Harika bilan birga ishlashni xohlamadi. Harika esa: "O'g'iljon xohlamayaptimi, men ham xohlamayman", deydi. O'g'iljon hamma yakka o'zi ishlashi zarur ekanligini aytadi. Shunda Doraning bergan taklifi Omerga ham ma'qul kelmaydi. Ular o'rtasida o'zaro tortishuv bo'ladi. Faqatgina Susem esa qaysi tarafga bo'linishni bilmay o'tiraveradi. Uzgu va Durukning fikri bir joydan chiqadi. Asiyaning fikrini esa hech kim ma'qullamaydi. Asiya tobora jahli chiqa boshlaydi. Duruk esa tinmay Uzguning fikrini ma'qullaydi. "Xo'sh, nima yasaymiz?" deb kelishib olishadi. Ular hayvonlarni yasamoqchi ekanligini aytadi. Shunda: "Ha, nima hayvon yasaymiz? Kuchukni yasaymiz, yana nima?" deydi. Uzgu esa: "Qoplon yasaylik", deydi. Asiya: "Pingvin", deydi. Lekin Duruk pingvinni ma'qullamaydi, chunki sen pingvinni yana tashlab yuborasan, deydi. O'zgunning esa qoplon deb aytgan taklifi Dorukka ma'qul keladi. "Ha, juda ham chiroyli, juda ham", deydi u. Dars tugagach Omer Susenni to'xtatadi. "Susen, men bilan kechki ovqatga borasanmi?" deydi. "Susen nima? Menmi? Menmi? Boshqa birovga gapirmayapsanmi?" deydi. "Yo'q, yo'q, senga aytyapman", deydi Omer. "Dinku", deydi. "Ha, ha, mayli, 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 roziman", deydi u o'zini yo'qotib qo'ygancha. So'ng ular kechki ovqatni birgalikda qilishga kelishib olishadi. Nebahat ezilganidan yig'lagancha o'tirganida Doruk kelib qoladi. "Oy, yaxshimisiz?" deydi. "Ha, ha, yaxshiman", deydi Nebahat. "Ko'zlaringiz qizargan, yig'ladingizmi?" deydi. "Yo'q, o'g'lim, yig'lamadim", deydi. "Mayli, shunday bo'la qolsin", deydi Doruk. Shundan so'ng Nebahat: "Otang keldi. Hamma narsalarini olib ketdi, hech bir narsasini qoldirmadi. Qaytish niyati yo'qqa o'xshaydi", deydi. Doruk chuqur xo'rsiradi. Shundan so'ng Doruk: "O'sha vaqt paytda nimalar bo'lganini eslay olasanmi?" deydi. "Ha, ayrimlarini", deydi. "Nimalar deyishdi ular?" deydi. "Suzan xola bo'ldi, o'sha ondan barchasi tugagan, tamom", deb gapirdi, deydi. "Ularni o'sha payt sevishgan ekanliklariga biror gap gapirdilarmi?" deydi. "Yo'q, shundan so'ng biz borligimizni bilib qolishdi", deydi. "Ha, tushunarli", deydi. So'ng: "Oyi, men yeyish uchun biror nima tayyorlayman, siz ham yeysizmi?" deydi Duruk onasiga mehr ko'rsatib. "Yo'q, yo'q, o'g'lim sog' bo'l", deydi. Duruk ketadi. Nebahat esa o'ziga o'zin: "Men nimalar qildim o'zi? Eski gap borligi uchun bu odamni uydan haydadimmi? Axir u gap borligini bilardim-ku, nimalar qilib qo'ydim?" deydi u yana o'zini ayblab. Akif va Kan birgalikda ovqatlanib o'tirishibdi. Akif tinmay Suzan haqida gapiradi. Shunda Kan: "Kechirasiz-da, men sizdan bir nima so'ramoqchi edim. Sizni Nebahat bilan ajralish qaroringiz qat'iymi?" deydi. "Ha, qat'iy", deydi. "Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, sizlarni munosabatlaringiz menimcha ancha yaxshi edi. Yoki shunchaki taktika qilyapsizmi?" deydi. "Yo'q, menda hech qanday taktika yo'q. Bildingmi, ey bola, men to'ydim. To'ydim bunday odatlardan, charchadim", deydi. "Men erkinman, olov bo'lib yashayman", deydi. "Xo'p, dada, bo'ldi, sokin bo'ling", deydi. "Yo'q, men sokin bo'la olmayman. Akif ataku bu olov bo'lib yashash kerak. Men shunday yashayman", deydi. "Bu Suzan hech ham xabarlarimga javob yozmayapti", deydi. "Unda qo'shiq jo'natib ko'ring", deydi Kan. "Qo'shiq? Ha, qo'shiq aynan mening ishim. Akif Atakunning ishi bu qo'shiq kuylash", deydi. "So'ng men sizni qo'shiq aytayotganingizni videoga olaman. So'ng Suzan xonimga jo'natamiz. Ular buni ko'radilar", deydi. "Juda ham to'g'ri, juda ham yaxshi fikr", deb xursand bo'lib ketadi Akif. "Ha, men boplayman buni", deydi-da u vilkani olgancha qo'shiq ayta boshlaydi. Akif ham xursand bo'lib qarsak chaladi.
Homer kechki uchrashuvga tayyorlanmoqda. U salonga kelib sochlarini to'g'rilatadi. Ha, biror joyda yig'ilishingiz bormi deb, uchrashuvingiz bormi deb so'raydi sartarosh. Shu vaqt Asya qo'ng'iroq qilib qoladi. Homer, ovqatlanib oldingmi, ketib qolibsan deydi. Ha, meni zarur ishim bor edi deydi Homer aldagancha. Shundan so'ng telefonni qo'yadi va nimaga aldadim, to'g'risini aytsam ham demas edi-ku deydi. Shundan so'ng sartarosh do'stingiz bilan ko'rishasizmi deydi. Ha, bir qiz bora do'stim bilan deydi. Unda shoshmang, men sizga bir narsa beraman deydi-da u xushbo'y atirni olib keladi va uning Umerning qo'llariga qo'yadi. Umer, oh, juda ham hidi zo'r ekan deydi. Ha, qizlar buni yaxshi ko'radi deydi sartarosh. Akif har qanaqasiga turib ko'radi. Yo'q dada, u yerda turmang, soya tushyapti. Mana bu yerda turing deb kan joy ko'rsatadi. Akif o'tirib olib qo'shiq ayta boshlaydi. Men bir marta seni sevdim, boshqa hech kimni seva olmadim degan qo'shiqni u maroq bilan aytadi. Umer kelishib olishgan joylariga kelib Susenni kuta boshlaydi. U zerikib o'tirgan edi. Shu vaqt Susen kirib keladi va uzoqdan Umerni ko'rib xursand bo'lib ketadi. Ular salomlashishadi. So'ng Susen Umerning sepib olgan atirini xillab, "Voh, juda ham xushbo'y ekan. Qayerniki bu?" deydi. "Ha, sartaroshga borgan edim," deydi. "O'sha sepib qo'ydi," deb aytadi. So'ng Susen o'tiradi. Umer esa, "Susen, bu yer senga yoqdimi? Tashqaridan chiroyli ko'ringan edi. Xohlasang boshqa yerga boramiz," deydi. Susen, "Yo'q, yo'q, shart emas. Zotan sen ko'chada ertalab kechon suhbatlashamiz desang ham rozi bo'laman," deydi. "Ammo men seni sovuqda o'tkazib qo'ymayman," deydi Umer. So'ng, "Ofitsiant bizga qarab yuboring," deydi Umer. "Sochingni chiroyli qildiribsan, oldirtirdingmi?" deydi Susen. "Ha, ha, biroz oldirtirdim. Senga yoqdimi yoki xunuk chiqibdimi?" deydi. "Yo'q, yo'q, juda ham chiroyli bo'lib ketibsan," deydi. "Sen ham chiroylisan doimgidek," deb javob beradi Umer. Shingullarning ham dasturxoni to'kin sochilgan. "Umer, baraka topsin, anchadan beri dasturxonimiz bunday to'kin bo'lmayotgan edi," deydi. Shu vaqt Orxan kirib keladi. O'g'ilcha esa, "Dada, xush kelibsiz. Qaynonangiz yaxshi ko'rar ekan. Keling," deydi. Shundan so'ng, "Rostdan ham buvim dadamni yaxshi ko'rarmidilar?" deydi Aybiki. "Ha, ha, yaxshi ko'rardilar. Shunday otani, shunday insonni yaxshi ko'rmay bo'ladimi?" deb xushomad qiladi Shingul. So'ng, "Bugun hammaning yaxshi ko'rgan taomini tayyorlaganman," deydi. Orxan esa e'tibor bermay, "Qizim, mana bu tuxumlardan 2 donasini qovurib kel, qornim och," deydi. "Dada, tuxum deysizmi? Shuncha narsa bor-ku dasturxonda," deydi. "Oyingiz tayyorlagan narsalarni men yemayman," deydi Orxan. "Dadangga aytib qo'y, o'g'lim xohlasa yesin, xohlasa yemasin," deydi. Aybikesi, "Nima endi, biz sizlarga pochtachi bo'ldikmi?" deydi. So'ng o'g'iljon esa, "Oya, rostdan ham bizni aldab yurganingizga hech ham ishongim kelmayapti. Xotirangiz qaytgan bo'lsa," deydi. "O'g'iljon, endi sen ham boshlamagin, nima qilay? Haqiqatni bilib qolsa otang qopimni tashqariga tashlaydi, meni haydaydi deb o'yladim-da," deydi. Shundan so'ng Aybike, "Tayyorlayapsanmi?" deb Orxan baqiradi. "Ha, hozir, hozir," deb Aybike turadi. Shingul esa, "Ha, menimcha sizlar ham meni bu yerda qolishimni xohlamayapsizlar. Farzand bo'lib bizlarni yarashtirishni o'ylaylar undan ko'ra," deydi. Susen Umerga qarab, "Bilasanmi, hech ham ishongim kelmayapti. Yo'lda kelguncha sen bilan birga o'tirishimizga ishonolmay keldim," deydi. "Nega, men so'zining ustidan chiqadigan bolaga o'xshamaymanmi?" deydi Umer. "Yo'q, yo'q, shunchaki menga hech ham vaqt ajratmasding. Vaqt ajratayotganingga hayron qoldim," deydi. So'ng uning qo'lini bilmay ushlab yuboradi. Umer esa Susenning qo'lini qattiq ushlaydi. "Endi hammasi boshqacha bo'ladi. Hayotim yaxshi tarafga o'zgaryapti. Bundan buyog'iga sen uchun vaqt ajrataman," deydi. Ular o'zaro kulishishadi. Shu vaqt Umerning qo'l telefoni jiringlaydi. "Ha, og'a," deb u telefonda gaplashadi. "Umer, qayerdasan?" deydi boshliq. "Men bir do'stim bilan ko'rishgani kelgan edim, boraymi?" deydi. "Ha, ish bor, kel," deydi. So'ng, "Xo'p, hozir yetib boraman," deydi. Susemga qarab, "Kechirasan, Susem, men borishim kerak. Yangi ishga kirganman, xo'jayin chaqiryapti. Chaqirishini bilardim, lekin bunchalik vahli chaqiradi deb o'ylamagan edim," deydi. Susem esa, "Yo'q, yo'q, xijolat bo'lma. Keyingi safar yana o'tiramiz bemalol," deydi. So'ng Umer, "Bizga hisobni olib keling," deydi. Susem to'lamoqchi bo'ladi. "Shoshma, nimalar qilyapsan?" deydi Umer. "Yo'q, Umer, kassani to'layman," deydi. "Qo'yaver, o'zim to'layman," deydi Umer va hisobni to'laydi. Rasul yana siqilgancha uzukka termulib o'tirgan edi. Shu vaqt Nebahat kirib keladi. Ular o'zaro suhbatlashadi. Nebahat Rasulga, "Bilasanmi, biz menimcha noto'g'ri qildik. Chunki ularning ishqi bo'lgan to'g'ri, lekin bu oldin batamom tamom bo'lgan. Biz esa ularni noto'g'ri tushundik. Chunki u yerga borishganda Suzan faqat Akifga baqiribdi," deydi. "Bilmadim," deydi Rasul. "Zotan buning tarixini menga Suzan aytishi kerak edi. Avvalgi sevgisi haqida menga gapirishi kerak edi," deydi.
Bilesan mı şu işler bulmaganda o'sha kecha Suzanga turmush qurish taklifini bermoqchi edim deydi Rasul uzukni ko'rsatib. Hurmatli kanalim kuzatuvchilari men yana o'z odatimga sodiq qolgan holda sizlarga kinoning kelajakda bo'lib o'tadigan voqealar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Iltimos faqat adashtirib yubormang. Bu hozirgi aytib o'tadigan voqealarim kelajakda bo'lib o'tadigan voqealar. Omer Duruk Shingul va Asiyalar birga turishgan edi. Shu vaqt Omerning boshlig'i bezorlar kelib qolishadi. Omer deb baqiradi boshliq mashinadan tushib. Sen kimsan? Meni politsiyaga aytadigan sen kim bo'libsan? Deydi. Shoshmang og'a shoshmang birgalikda gaplashamiz deydi Omer. Bu yerda singillarim bor deydi. Lekin boshliq unga quloq solmaydi. So'ng u to'pponchasini chiqaradi va Omerga qarata. Hali bularning barchasiga javob berishing kerak. Bularning barchasini hisobini berishing kerak deb baqiradi. Omer, shoshmang singillarim bor, Asiya sizlar ichkariga kiringlar deydi. Lekin hech kim ichkariga kirmaydi. Asiya Omerdan juda qattiq xavotirlanadi. Omer, Omer deb turadi. Shu vaqt to'pponchadan o'q uziladi. Asiya esa Omerni himoya qilish uchun uning oldiga otiladi. O'q kelib Asiyaga tegadi. Asiya yarador holatda Omerning qo'lida turadi. Bezorlar esa mashinaga o'tirgancha qochib ketishadi. Omer nima qilishini bilmaydi. Doruk ham dong qotib qolgan edi. Shingul chinqirib yuboradi. Omer Asiyani ko'tarishga harakat qiladi. Asiya yiqiladi. Hozircha kinoni sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan voqealari shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting. Eng qiziqarli voqealar birinchilardan bo'lib bizda tinglashingiz va ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Like, obuna va kommentariyada faol bo'lasiz degan umiddamiz. Albatta, obuna tugmachasini bosib qo'ying. Shundagina siz yangi videolardan birinchilardan bo'lib xabar topasiz.